Salom o'quvchilar, bugun sizlar bilan auditoriya talablarini inobatga olish va mahsulotni reklama qilish kabi ko'nikmalarga ega bo'lamiz. Auditoriya so'zi videoni tomosha qiladigan bir yoki undan ziyod odamlardan iborat guruh ma'nosini bildiradi. Auditoriya muayyan yosh guruhi, masalan, 10 yoshdan 13 yoshgacha bo'lgan yoshli bolalar yoki istalgan odamdan iborat bo'lishi mumkin. Video yoki animatsiyani rejalashtirayotganda ular auditoriya uchun mos kelishi inobatga olinadi. Shundan so'ng materiallarni ularga moslashtirish yechimi topiladi. Quyidagi jadvalda muayyan auditoriya uchun video yoki animatsiya yaratishga oid ba'zi taklif va mulohazalar keltirilgan. Auditoriya va uning xususiyatlarini ko'rib chiqamiz. Birinchi auditoriyamiz yosh bolalar. Ana endi xususiyatlarini ko'rib chiqamiz. Ular uchun yorqin ranglardan foydalanish kerak, qisqa oddiy so'zlardan foydalanish, matndan ko'ra tasvirlardan ko'proq foydalanish, multfilm yoki qiziq tasvirlardan foydalanish, norasmiy tildan foydalanish kabi xususiyatlardan keng foydalanish kerak. Auditoriyamiz kattalar, yanada ko'proq matndan foydalanish, yanada murakkabroq til so'zlardan foydalanish, rasmiy tildan foydalanish, matn mazmunini boyitish uchun tasvirlardan foydalanish, lekin matn o'rniga emas. Keyingi auditoriyamiz yoshi katta bolalar. Ranglardan keng ko'lamda foydalanish, mavzuga qarab rasmiy yoki norasmiy matnni yaxshilash uchun tasvirlardan foydalanish kabi xususiyatlarga e'tibor berish kerak. Ana endi amaliy mashg'ulotlarga o'tamiz. Quyidagi savollarning javobini daftaringizga yozing. Sevimli mashg'ulotlaringizga oid animatsiya qanday auditoriyaga mo'ljallangan? Nima uchun animatsiyani bu auditoriyaga mos deb o'ylaysiz? Javobingizni izohlang. Savollarga javob yozish uchun quyida keltirilgan sarlavhalardan foydalaning. Birinchi sarlavha tasvirlar, ikkinchisi matn, uchinchisi tovush. Keyingi amaliy mashg'ulotimizda sevimli faningizga oid video qanday auditoriyaga mo'ljallangan? Nima uchun videoni bu auditoriyaga mos deb o'ylaysiz? Javobingizni izohlang. Savollarga javob yozish uchun quyida keltirilgan sarlavhalardan foydalaning. Birinchisi tasvirlar, ikkinchisi matn va tovush. Keyingi topshiriq mahsulotni reklama qilish haqida bo'ladi. Vazifangiz FizzFizz nomli shokolad uchun yangi reklama roligi yaratish. Reklama animatsiya yoki video shaklida bo'lishi, 10-13 soniya davom etishi va 10-15 yosh guruhiga mos bo'lishi kerak. Birinchi amaliy mashg'ulot. Storyboarddan foydalanib FizzFizz reklamasi uchun animatsiya yoki video rejalashtiring. Ikkinchi amaliy mashg'ulot. Rejadagi video yoki animatsiya uchun kerakli kontent elementlarini tayyorlang. Uni tayyorlash jarayonida quyidagilarni inobatga oling. Elementlarni saqlash uchun mos papka yaratish, har bir faylga mos nom berish, kontentning har bir qismini mos keladigan fayl formatida saqlash kabi ko'nikmalarga e'tibor bering. 3-chi amaliy mashg'ulot. Animatsiya yoki videoni yarating. 4-chi mashg'ulot. Videoga soundtrack yoki ovoz qo'shing. 5-chi mashg'ulot. Animatsiya yoki videoning maqsadli auditoriyaga mosligi haqida qisqa hisobot yozing. Mana o'quvchilar, auditoriya talablarini inobatga olish va mahsulotni reklama qilish kabi ko'nikmalarni ham o'zlashtirib oldingiz. Keyingi darsda sizlar bilan AudiCity dasturida ishlashni o'rganamiz. Darslarimizni o'zlashtirishda davom eting. Ko'rishguncha salomat bo'ling.